Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Avval bizni yaratgan, bizga barliq moddiy va ma'naviy ne'matlarni kamoliga yetkazib bergan ulug' Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd sano aytamiz. Ondan bizni to'g'ri yo'lga boshlagan, bizni qorong'ulikdan yorug'likka yetaklagan ulug' Allohning elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, oila tobatlarga, sahobalarga ve kıyametkiçe ziminin her qaysi joylarida shularning yo'liga ergashgan barliq müminlerge Allah'ın salamını yollaymiz. Bizning bugungi temamiz, ben 3 kun yo'q o'ylanib qanday biz avval ilqamimiz islom aqidasi ve başka nurg'un mazmunlarni azotlijiq anladık bilimiz. Albatta bugun so'zlamoqchi bo'lganim yangi gap emas. Ama biz hemmimiz Allah'ın takdiri bilen, özümüzün xalişi bilen ve her xil sebepli bilen chet elga hicret qilib chiqib, bir davlatga kelib qilib, bir davlatdan bir shaharda o'tiraqlashib qilib, Allah'ın shunday fazli bilen hazretda bir mahallada o'tiraqlashib qoldik. Mana shunday ahvolda menimcha islomda qarindoshlikning qanday o'rniga ega ekanligi, qarindoshlikning biz uchun nimadan derak berganligi ve qarindoshlikdagi ba'zi ana prinsiplarning nima ekanligini qisqacha o'rtoqlashni aytib muhim deb o'ylayman. Chunki mayli butkul hozirgi islom dunyosining realligidan qaramayli, mayli Uyg'urlarning tarixi ve bugungi fojialarimizning muhim sabablarining birining bir inoqsizlik, ittifoqsizlik ekanligini bilamiz. Ya'ni tafriqchilik ekanligini bilamiz. Bu inoqsizlik mening qarashimcha ma'lum darajada umumiy islom dunyosida musulmonlarning orasidagi qarindoshlik ruhining faqat ve faqat eg'izdilik qilib, boshqa tabliq qilinadigan, kitoblarda yoziladigan, ammo reallikdan boshqa musulmon emas jamiyati tepilmaydigan bir qarindoshlik ruhi yo'qolib ketgan bir fojia yashaymiz. Balki mushu bizning nurg'un ishlarimizning olg'a mangmasligining, o'rtaq bir hamkorlashib ish qilinmasligimizning, hatto bizning nurg'un siyosiy muvaffaqiyatsizliklerimizning muhim bir sababi bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Shu nuqtadan biz bugun qisqacha islomda qarindoshlik degan bu hukmni ba'zi prinsiplarga ayirib bo'lib turib men so'zlamoqchi. Eng avval Alloh taolo Qur'oni Karimda aytgan shu oyat esimizga keldi qarindoshlikka vaqtda. Yani barliq müminler, yani innemel mu'minune ihvetun. Yani barliq müminler qarindoshdir. Medi ihva deganning arabchadagi ma'nosi shu urug' tuqqan, qandosh urug' tuqqanligimi shu so'zni ishlatildi. Demak, shu so'zning ishlatilganligi müminlikning, yani musulmon bo'lishning o'zaro shu qandoshga o'xshash qarindosh aka-uka bo'lishga bir yetarli ekanligining bir til jihatdagi bir dalili deyish mumkin. Peygamberimizin tarixine qarasak müminler, yani Mekke'deki muhacir Müslümanlar Medine'ye hicret kılgan vakitte Peygamber Aleyhisselam en dastlabda kılgan muhim bir kuruluş var. O bozumu Medine'de özara yerlik ensarla, yani yerlik Medine'lik Müslümanlığı bilen Mekke'den kelgen köçmen Müslümanlığını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ismini atab sen ma'no bilen, sen ma'no bilen qarindosh bo'lishisa deb belgilab qo'ygan. Hem de onun asaslık sebeplerinden birisini ne desem de yeni de Medine'ye geldiği vakitte en mühim işten birisi Medine'de müstehkem bir ittifak hasıl kılıp içki ve taşkı düşmanlığa karşı müstehkem sep hasıl kılış vaziyetname bir tekazzası. Yani İslam'ın tekazzası buluştuğundan başka Medine'deki siyasi vaziyet bunu tekazza kıldı. O kanda bir vaziyet hem de biz bilimiz birisi Medine yeni. İkincisi Medine'de İslam'a karşı iki güç var. Birisi Yahudiler. O Medine'nin iktisadi hukuku şularının kolda, iktisadi gücü. En baylar şular. Yani gelip ona tarihi bir düşman hem de İslam'a nispeten. Asli peygamber bizden kilitli nime de bu biz pes görülen Araplardan kep kaldığı diyen bir hasettin kelgen bir düşmanlık var. İkincisi münafıklar. Bu içki düşmanlar. Ondaki en çok düşman taşkı düşmanlar, yani Mekke'deki müşrikler. Bunda ahval aslında derhal
yeni kelgan bu musulmonlarning o'zaro qarindoshilab birisi bilan bir mehr muhabbetini chingitish orqali ichki va tashqi dushman oldida yiqilmaydigan bir sepil hosil qilish shu vaqtdagi vaziyatning bir taqozosi. Bu Payg'ambar alayhisolamning ma'lum darajada bir siyosiy tadbiri deyishkim bo'ldi. Uningdan boshqa Payg'ambar alayhisolamning bir hadisi bor, İbn Majah'da kelgan. Ya'ni Payg'ambar alayhisolam deydiki, "Cenim ilkide bo'lgan Alloh bilan qasamki" deb turib, "Sizlar jannatga kirolmaysizlar." Ya'ni iymon etmaguncha. Ya'ni tartibini shu bo'yicha tarjima qildim hadisni. Sizlar iymon etmaguncha jannatga kirolmaysizlar. O'zaro birisi-biringlar bilan haqiqiy qarindosh bo'lmaguncha iymon etgan bo'lmaysizlar. Ya'ni bu yerda Payg'ambar alayhisolam bir odamning jannatga kirishini iymonga va uning iymonining haqiqiy iymon bo'lishini qarindoshlikqa bog'layapti. Agar biz buni bir mantiqiy xulosa chiqarsak, demak bir mo'minning jannatga kirmasligi uning qarindoshlikdagi ifodasi bilan o'ntanasib degan. Ya'ni biz haqiqiy qarindosh bo'lisha oladikmi? Birisi-birimizni shunda yaxshi ko'risha oladikmi? degan bir ish, haliqi bizning xohlashimizdiki. Xohlasak qarindosh bo'lma, xohlamasam bo'lmayman deydigan bizning xohishimizning sirtidagi ish ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni bu bundoq bizning ixtiyorimizga tashlab qo'yilgan ikkilamchi yoki uchlamchi o'rindagi oddiy masala emas. Balki aniq hadisda iymonga bog'langan bir ish. Ya'ni aytgan iymoningga iymon bo'lmaydi, sizlar birisi-biringlarni so'ymagicha, yaxshi ko'rmagicha. Demak bu bir emir. Ba'zi vaqtda biz buni xohishimizga tashlab qo'ygandek o'ylaymiz. Endi uni yaxshi ko'ramidim yoki qanday qilaman endi deb o'ylashimiz mumkin. Halbuki bu hadis bizga u yuchuqni qo'ymaydi. O vaqtda qanday qilamiz? Biz o'zimizning ichidagi shaytoniy his tuyg'ularimizni, nafsimizning kelgan ba'zi hasad, kibr qatorli kasalliklarimizni yengib turib, yo'q. Men bir qarindoshga aylanishim va buning mendan kutgan taqozzolarini o'ttirga qo'ya olishim kerak deb o'zimizni qoyil qilamiz buningga. Ve faqat mushu qarindoshlik vujudga chiqqan vaqtda anandan keyin bayongi tarixga qaytsak, ichki tashqi dushmanga taqobil tug'ilib bo'lganiga o'xshash bu bizga o'rtaq. Biz hozir qanday bir kunda yashayapmiz? Biz butun dünya musulmonlarining inoqlik ittifoqligini deyli. Biz mushu Uyg'urlarning Xitoylar oldidagi hozirgi holatimizga qarasak-lam, bizga har qanday vaqtdagidan bakroq qarindoshlikning, ittifoqlikning farzlarning farzi, vojiblarning vojibi ekanligini bilaymiz. Ammo bu bir qadar tas bo'lganligi uchun biz bir ikki qatimliq ba'zi do'stlar orasidagi ixtilof, ba'zi ushaq-tushaq kelishmasliklar, chiqishamasliklar degan sabablar bilan nəhayət tezlan İslamdakı bu ana prinsipdən tez vaz keçməkçi bulunmaz yoki sal qaraymiz. Amma bu onda emas. Çünki İslamdakı qarindoshlik mening qarashimcha va yuqorgi Payg'ambar alayhisolamning shu qarindoshlik qurilishini o'tirib qo'ygan shu tarixiy voqeadan chiqarib bo'lgan bir xulosa shu: İslamdagi qarindoshlik nəhayət kuchli siyosiy xarakterga ega. Uni qol insonlar o'tirisida bo'lgan oddiy bir do'stliklar emas. Belki şu inaklık, ittifaklık arkalık İslam bir maqsadga yetmekçi. Müslümanlarını bir maqsadga yetkizmekçi. Yani öz düşmanlarının aldığı galip kılmakçı, Allah'ın sözünü üstün kılmakçı, zalimlerine takabil turuyduğun bir müstehkem, sepil bir korgan berpa kılmakçı. Bu qarindoshlikning yetmekçi olan real nişanlarının biri bu. O nokul koşundarçılıkla emas, elbette umumuyum. Nokul dostlukla emas, umumuyum. Ama onundan halkagan çoğun bir məqsədi var. Bu məqsəd bugünkü gündə bizge oxşaş her günü bir zalim tərəfindən izilayatqan bir məzdum Uyğur Müslümanları üçün texmi mühim, her vakit özümüzün gün tərtibinin birinci oruna qoyduğan bir mühim məsələ. Bunun qarindoshlikning mühim ekanligini elbette biz yuqorqi bir qancha nuqtadan boshqa bekjiq nuqtadan deyalaymiz. Hatta o'zimizning psixik sog'lomligi uchun, masalan, bizning atrofimizda do'stlarimiz bo'lmasa, beshimizga kun tushgan vaqtda birga choy ichishaydigan, dertlashalaydigan,
derdimizni tükeyleydigan, çakçaklaşalaydigan adamlarımız bo'lmasa, bu muhacirette, bu chet el hayotida biz tizlam dosturxonga kelib qilishimiz mumkin. Yani çünkü insan için yalgızlık bir nima? Bir azap, bir türme. Başka narsani o'ylamaylik, masalan, tarixda insonlarni jazolash maqsadida palab, yiroq yurtlarga palaydi. Paladi degan gap uni bir yerga solab qo'ymaydi. Yani o'zi tunishmayotgan bir odamni o'rtasiga qo'yib tashlab qo'ydi. Shuning bir o'zi bir nima jazo. Yani bir insonni o'zi tava toplumdan, o'zi tunish muhitdan ayirib etish şu bir insan için ceza ekanligini shunda his qiladi. Bo'lmasa u berib u yerda savdosini qila oladi, ammo yurtga qaytolmaydi. Yurtga qaytqilib qo'ymaydi mancha yilgacha deb. Masalan, sulab qo'yashma shu. Turmini demayli. Mesela bir odamni bütün tamoqlari to'liq, ichadigan choy qahvalari bor, hamma tamoqni aytib joyida, ammo yolg'iz bir yerga sulab qo'ysin. Hamma narsangiz bor. Namoz o'qiy olasiz. Shunda vaqtda bir inson qanday bo'lishi mumkin? Bu asasda psikik cihetin evren meseleki düşer buldu. Çünkü tabiitimizden Allah bizni bir ictimai bir mehluk kılıp yaratkan. Biz üzümüz bilen üzümüz Adem bulanmayız. Çünkü insan etrafındakilerden alakalaşış ve bu münasebet doğruda üzerine ifadeleş arkalık andın Adem. Hem de tüvendeki 6 nokta menence İslam'daki kırındaşlığına ana prensiplerden de oylayayım. Ve bu intayin mühim. Çünkü bu kırındaşlıkını hakikaten biz berpa kıllı dep oylayan vakitte bu prensiplerini nazarda tutuşumuz gerek. Bence en mühimi birincisi kırındaşlıkını Allah razılığı üstüge kuruş prensibi. Bu ne degan gap? Bu kırındaşlık dostluğunu yurt üstüge emas. Hatta mijoz xarakteri qamlashib qilish deganga o'xshash narsalar ustiga emas. Balki Allohning roziligi ustiga ham qurish. Alloh roziligi uchun yaxshi kurash. Mushunda bo'lgan vaqtda anadagi maqarindoshlik nurg'un sinoqlardan, nurg'un imtihonlardan o'talaydi. Agar unda bo'lmay qolsa, ya'ni uning ustiga qurilmasa, masalan, men bir qarindishimga qarz bersam yoki yordam qilsam, undan keyin bu qarindishim u yordamiga yoki men qilgan bu yordamga javob qaytarmasa, vaqtda asta men o qarindishim qilgan yaxshiligim Allah roziligini ko'zlamaganligi uchun uning menga javob qaytarmasligi keyin meni azoblashga boshlaydi. Asta bunda qilsam bunda qilmadi. Men 5 yil silab qo'ygan hozir cho'ngchilik qiladigan bo'lib qoldi deymiz. U munosabat davomlashmaydi. Agar uning bilan bo'lgan munosabatim Allah roziligi uchun bo'lgan vaqtda uning menga javob qaytarmasligi albatta insonchilikda az to'la bizni bearam qilsa-mu, ammo biz darhol qaytib kelib, prinsipimizga, yo'q, mening prinsipim hergiz uning yordam qilish orqali uningdan bir narsa kutish emas. Men faqat Alloh rozi bo'lsin, men shuningga kifoya deb qaraydigan bir musulmon. Unda bo'lgandan keyin shaytonning meni eziqtirishlarning oldini olay deb iymonimiz orqali bu masalani hal qila olamiz. Agar unda bo'lmagan ahvol ostida unda tasarruf baqali musulmonning o'tirishgan munosabatning menimcha uzoqcha tavranmay davomlashini aytasiz. Masalan, mijoz xarakterimiz kelishganda yaqin. Agar sen kelishmay qolgan chog'da yaqin emas. Biz paloni bir yerga bilan yaqin, yana bir yerga bilan kelishmay qolganligimiz uchun yaqin emas. Bo'lib qolgan vaqtda bir insonda o'ylab baqsaq, üzülenme chiqisholmaydi ba'zida. Üzülenme chiqisholmaydi. Ya'ni u boshqalar bilankin. Çünkü ba'zida biz o'zimizning ba'zi yerlarini yaxshi ko'ramiz, ba'zi yerlarimizni nafratlanib qolamiz. O'zimizga o'zimiz achchig'imiz kelib ketadi. Ba'zi bolalarimiz bilan, ba'zi hatto xotinlarimiz bilan chiqisholmaymiz. Agar shu munosabatlarning ostida inson bilan inson, musulmon bilan munosabat qurgan vaqtdagi eng aniq prinsip Allohning roziligi bo'lmagan ahvol ostida boshqa barliq asosla nurg'un sinoqlarga bardashib qo'ymaydi. Ayol o'tirishga munosabat mana shundoq. Do'stlar o'tirishga munosabatli mana shundoq. Tijoratda sheriklashishlar masalan, nurg'un do'stlar sheriklashdi, bir yerga keldi. Ama nurg'un sabablar tufaylidan bu do'stlik asosiga qurilgan bu sherikchilik vayron bo'ldi. Hayotimizni ko'rdik, beshimizni o'tkazdik. Agar tigi takti bu Allohning roziligiga bog'lansa
Ve bunun da ıssıqdımı, soğaqdımı çimturu alğan vaqtda meningcha bizning bu qarindoshligimiz shunda yomg'irmi, qordimi, shamoldimi, bo'rondimi, oftobdimi shu imtihonlarni o'talaydigan bir qarindoshlik bo'ldi. Qarindoshlik deganlik hech qanday masala chiqmaydi. Biz bir qarindosh bo'lib olgandan keyin mangu mushunda o'timiz deganlik emas. Aramızda ixtilof bo'lmaydi, uqishmaslik bo'lmaydi, hatto jidal majro bo'lmaydi deganlikmi emas. Sahobalar orasida bo'lgan. Shundaqmi? Sahobalar orasida bo'lgan. Masalan, qaysi bir sahabe Hazreti Bilalni nima degan? O qora xotinning bolasi deb qattiq gapirgan. Payg'ambar alayhisalom senda jaholatning yuqundilari ekan degandan keyin ona azoblanib toki shu Hazreti Bilal o'zini kechirib etmagicha shu uyning oldidan kelmay yetib olgan degan voqealar bor. Undan boshqa sahobalar o'tirisida hatto uni biz keyingi temalarimizni so'zlaymiz. Sahobalar o'tirisida o'xshamagan lagerlarga bo'linib o'zaro urushma qilgan. Uni Jamal urushi, Siffin urushi deganlarni biz bilamiz. Demak, o xil ish yuz berdi. Qur'oni Karimda agar ikki musulmon guruh birisi bilan urushib qolib qolsa, orasini tuzab qo'yinglar deb bor. O'sha ma'nosi nima? Musulmon turib o'zaro urushib qolgan degan ma'no chiqatamdi bundan. Shundaymi? Ya'ni qarindoshlikda hech masala ko'rolmaydigan bir romantik bir holatmi emas. Ammo mushuni nima hal qila oladi? Bir aqlilik. Bu aqlilik nima? Allohning roziligini ko'zlash degan prinsip. Agar mushu ojizlab qolgan vaqtda haqiqatan bizning qarindoshligimizda chuvib o'tadigan nurg'un to'solg'ular asonla bu munosabatni barbod qila oladi. Ikkinchisi tavallo va tabarro prinsipi. Bu nima degan gap? Buni al-vala val bara deymiz. Ya'ni Alloh uchun yaxshi ko'rish va Alloh uchun dushman tutish. O'zaro munosabatda. Yani bu halde biz Uyg'ur musulmonlar o'tirsa haqiqatan echinishlik darajada bu jihatdagi ifodamiz faqat ko'ngildagidek emas. Bu nima degan gap? Men bilan seni o'tirgandagi munosabat sen haqiqat ustida, adolat ustida bo'lgan ahvol ostida men sen bilan qarindosh. Agar sen botilning tarafiga o'tib ketsang, nohaqning tarafiga o'tib ketsang, adolatning qarshisiga o'tib ketgan vaqtda bizning qarindoshligimizda bir prinsip bor. Bu prinsipga xilof bo'lganlik uchun men sen bilan qarindosh emas deb uni bilan maydonni uchiq qilish deganlik. Masalan, nurg'un kishilarni ko'rdik hayotimizda. Hatto bizning balkim shularning ichidagi biri. Va chet eldimda o'ylab boqinglar, qaysi birimiz palani Xitoyga xizmat qilganligi uchun uni bilan munosabatni uzdi. O bizning bu davoyimizga faqat qatnashmadi. Buningga faqat kori bo'lmadi deb qarab turib uni bilan adovatlashib boqdik. Hech qaysimiz. Biz unda odamlar bilan normal munosabatimizni saqlab qolaverdik. Halbuki ma'lum bir odamning bir og'iz gapi bilan, ma'lum bir qarindishimizning bir chaqchiqi bilan yoki ma'lum bir iqtisodiy jihatga o'xshashmasliklar, anglashmaslik bilan talay odamlar bilan yiroqlashib ketdik. Ammo ana prinsipli debsan bo'lgan chaqda hech kim unday ish qilmadi. Dushmanning yendi ekan deb biz dushman tutolmadik. Tavallo tabarro prinsipi degan meningcha shu. Biz musulmonlar bu prinsipni asos qilinmaguncha munosabatimizda, yoki bu munosabat, ya'ni bu qarindoshlik meningcha ma'lum darajada bir saqtılık aralashgan bir munosabat deb o'ylayman. Payg'ambar alayhisalomni sahobalar sifatlagan vaqtda nihoyatda muhim bir sifati bor. Nima deydi? Payg'ambar alayhisalom o'zining shaxsiy ishlari mudohalaga uchraganda adovat tutmaydi. Faqat Allohning dini deb sanni qilingan chaqda anandan keyin g'azablanib adovat tutdi dedi. Ya'ni ma'lum bir qattiq yirik gap, ma'lum bir hurmatsizlik balkim. Albatta sahobalar hurmatsizlik qilmaydi-ku. Yani o mesele çok mesele emasdi. Faqat ve faqat Allah'ın dini deb sanni qilingan chaqda anda g'azab ketdi dedi. Halbuki bizning Xitoy to'piqimizni besib olganda, bizga zulm qilgan chaqda bizning bu g'azablarimiz vaqtliq. Yani bizning bir odamga bo'lgan g'azabimizni da o'ylab boqaylik. Hammamiz o'zimizning hayotimizda munosabatimiz yiroqlashib ketgan ba'zi odamlarni o'ylab boqaylik. Menimcha ko'pinchimizning hech bir zaman ma prinsip bilan yiroqlashib ketmaydi. Aksicha
Şu ya menfaatimiz olup gelmegen. Özümüzün şahsi işler tüpeylidin kıyındaşlıktan vazgeçerlilik ki herkes bunda prinsipal meseleler tüpeylidin demez. Bu nayeti mühim. Hem de üçüncüsü kıyındaşlıktaki ana prinsiplarının biri şu bizden Uygur halk makal temsillerde ayeti isil eğitilgan dost ağrıtıp eğitar düşman küldürüp degan bir gap var. Bu da bizdeki özara münasebetdeki hakkı buyuruş munkerden tutuş prinsipi. Eğer ben seni bilen kıyındaş olsam üzerindeki kıyındaşla hesaplasam menimce ben öz kıyındaşımның bir işini hata kılışını hata yolga menişini ona çidiyanmaslıkım gerek. Onu kubul kılanmaslıkım gerek. Onu eskertelişim gerek. Kıyındaşım ma işiniz benim karşımça tazı doğru emas diyelişim gerek. Anlık uçumu kıyındaşım men üçün dedi de o gap onun köngülüge tekken takdirdi mi unçilik sapağını hazırlayalışımız gerek. Çünkü bunun için bu hemimizde eğer kıyındaşlarımız tarafından bir kadar tenkidi fikir gelsin mi? Ama bizden yaxşılıkımız üçün eğitilganlığı iniq bolsalam o vakitte onu xuşallık bilen karşılaş gerek ki herkes onun adavet saklaş, onu kabul kılanmaslık, benim onda dıvaldı, da itivaldı, onu anda digen bilen ben onu belirtme, üzü kançilek edemdi, üzümü çağlık, dep oylaş mağı bir Müslüman da bulduğun bir pozisyon emez. Hem de bunu eminiz bilimiz emeliyatta. Ben bunu kaydı sevmalıga saldım. Ama bu intayin hem de hayat tecrübesi şunu gösterdi ve ters işlenmesi ikenligini gösterdi. Yani başkalarının üzerinin eyibini anlap geliş, insanların psikolojisine ait eğer geldi. Onu çıraylık şekilde bir kere için eskertip koyuşu, bizim dinimizdeki en akalli prensipten birisi. Bunda öyleydi. Mesela benim bir dostum. Bu yol bir yolga mangdı. Bu yolun ahirinde ana ait xatarlik bir ormanның bağlığını, bu ormandan orga yırtık hayvanның bağlığını o uyaga barsa köpünçe ahvalda halak bulduğanlığını ben bilemem. Ama uyaga ait bağız kep ketdi. Ben aşı yerge aşı akıbetinin xatarlik bulduğanlığını bilip durup ben bu kıyındaşımı tosmasam ben kandamı üzerinde ben bunu olan kıyındaş diyeleyim. Bir kıyındaş kandamı onun o ziyandan, o hatadan onu tosmay üzerine kanda kıyındaş hesaplayalaydı. Hakiki kıyındaş onu bu dünyalık menfaatinden bekrak o dünyalık menfaati ki oluyordu. Onu bu dünyadaki pul tepşiden bekrak o dünyada Allah'ın razılığı erişige cennetki girişik ki oluyordu. Şuna bazı hadislerde sahabiler birisinin hoşlaşkan ayrılgan vakitte Sure Əsr'ini okup hoşlaştı dep. Sure Əsr'nin ma'nosini hemimiz bilimiz. Yani birbiriga haqqı tavsiye qilishgan ve severini tavsiye qilishganlar anadan keyin şu çoğ ziyandan mustasno. Yani bütün insanlar ziyan içinde iman etganlar, yaxshi amallarni qilganlar, birisini haqqı tavsiye qilganlar, birisini sevgiga tavsiye qilishgan kishilar bu ziyanning sirtida degan oyatni her qatim xo'shlashganda mushu oyatni o'qib xo'shlashdi deb hadis var. Demek şunu o'zini yani şunu samiga sep qo'ydi. Mushu ana prinsipni hech bir zaman unutib qolmayli deb samiga sep qo'ydi degan gap. Şu bu mushu haqqi buyurish ve munkardan to'sish aramızda eğer biz haqiqiy bir qarindoshlik deganga loyiq yaşamoqchi bo'lsak ve bu qarindoshlikning renginin ve karakterinin hakikaten İslami ikenlikini nima qilmoqchi bo'lsak deyli, İslami deb qaramoqchi bo'lsak, menimcha bu haqqi buyurish, munkardan to'sish prinsipidan ayrılgan bir İslami qarindoshlikni tasavvur qila olmaydi. Hozir biz boshqalarning o'zimiz haqidagi tuzitib qo'yishlarini xohlamayotgan bir holat kelib qolganligimiz uchun sözlügüçiler sözleyemeyetkan, anlıqçılık kabul kılamayetkan bir hal şekilleneklik. Bu ameliyette hakikaten xatarlik bir ahval. Mesela belki birisimiz oylaşımız mümkün. Bunda bir işini dey dep qilib, ko'ngli kelmasin deb demedim deymiz o. Ama onun qilgani xato mı xato? Ama o desek chuqum qabul qilmaydi deb qarag'anligimiz uchun demaymiz. Şu an demedim deymiz. Şu an münasebetini saklap kalay deb demeymiz hatta. Münasebetini saklap kalay, menden rencip kalmasın deb demeymiz. Ama bu İslami qarindoshlik prinsipini menimcha ana ruhiga zid bir qilmish.
Ama dördüncüsü, en mühim prensiplardan biri, şu Bukhari ve Müslim'de muttefakun aleyh olan bir hadis var. Sizlerning hiç qaysanlar deydi. Bu da bayan hadisga o'xshash kuchli hadis bu. Sizlarning hiç qaysanlar o'ziga yaxshi ko'rgan narsani qarindishig'imi yaxshi ko'rmaguncha iymon etgan bo'lmaydi deydi. Mana yengil gap emas. O'ziga yaxshi ko'rgan bir narsani, masalan, o'ziga bir hatta bir yaxshi amalni yaxshi ko'rishi mumkin. Unda moddiy narsalar bo'lmasligi mumkin. Şunu yana bir qarindishig'imi yaxshi ko'rmaguncha o iman etgan bo'lmaydi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yani o'ziga yaxshi ko'rganni qarindishig'imi yaxshi ko'rmaguncha o iman etgan bo'lmaydi. Demak, bu qarindoshlikning naqadar ham qiyin, ham ulug', ham muqaddas ish ekanligini bu hadisdan bilamiz. Qiyinligi nima? Bu oson ish emas. O'zingizga yaxshi ko'rgan narsani qarindishingizga yaxshi ko'rish bu oson ish emas. Balkim bu hadis mening tushunchimcha shu Madinaga yengida borgan vaqtdagi ismini atab bog'lab qo'ygan xos qarindoshligi aytilgan bo'lish ehtimoli bor. Chunki masalan paloni bilan sen qarindosh deyilgandan keyin uning munosabati boshqalar bilan bo'lgan munosabatdan farqli. Unda bo'lgandan keyin birisi-birisiga sen uzang yegan go'shtni qarindishingni yemasa, uzang kiygan ma kiyimni ma qarindishingni tan kiyimi sening isil aning anda bo'lmay qolsa degan ma'noda deb o'ylayman. Hatta shunda bo'lgan taqdirda ama bu hadisning o'zidan qarindoshlikning naqadar yuksak bir maqomda ekanligini, talabining yuqori ekanligini bilgili bo'ldi. Qaysi bir sahobaning orasida shunda bir voqeaning o'tgani hozir esim keldi. Birisi bir sahabenin yanına görüp, "Men seni Allah razılık için yaxshi ko'rdim" degandan keyin o sahabe deydi. Sen bu gapni o'ylanib dedingmi? Ana shunda desa, demak o'ylanib dedi. Ya obdan o'ylanib baq. Deb avi degandan keyin o qarindoshlikning haqlarini bir qator deydi unga. Agar haqiqatan unda bo'lsa, mening manda haqqim bo'ldi sening ustingda degandan keyin, bu bek ig'ir haqli ekan bu. Deb onu jakalashdan anda oson emasligini ifodalagan bir voqea. Hozir to'liq eslayolmadim da. Ammo shunda bir voqea bor. Ya'ni o'zi yaxshi ko'rganni boshqa bir qarindishiga yaxshi ko'rish va hatto qarindishini o'zidan ustun ko'rish. Qarindishini o'zidan ustun ko'rish. Mushunda bo'lgan vaqtda menimcha qarindoshlik eng voyaga yetgan bo'ldi deb o'ylayman. Mesela deyli, bir qarindishimiz kasal bo'lib qolsa, hatta ig'irroq kasal bo'lib qolib qolsa deyli. Mesela bizning bu mahallamizda bizning uni bir qancha kundan keyin bilishimiz, doktorxonaga kirib chiqqandan keyin bilishimiz, bu bizning bu qarindoshligimizga ahamiyat bermaganligimizning ro'shan bir alomati bo'ldi. Demak, ahvollarimizni so'rashab turmaganligimizni, birisi-birimizning ahvolidan xabar olib turmaganligimizni, birisi-birimizning qiyinchiliklari tilga ilinmasimi, qarindishimning bunda qiyinchilik bo'lishi mumkin deb oldin uni bayqab, unga yordam qo'li sunish ro'yimizning tuvan ekanligini ko'rsatdi. Haqiqiy qarindoshlik ehtiyoj tushganda emas, ihtiyacı bağımiki de qarab durup yardım kolunu sunuştu ifadelendi deb o'ylayman. Allah bizni aşında qarindoshligin bo'lishga nasib qilsin. Yani bir hadis bana ait mühim hadis ki. Mesela Peygamber Aleyhisselam şunda degan deydi. Tabarani'nin hadisi. Kim ki başqalarni üstün bilmeydiken, yani Allah mı onu üstün bilmeydi. Yani bir hesapta özünün menfaatinden başqalarının menfaatini aldığını o'rniga qo'yolmaguncha Allah mı onu aldığını o'rniga qo'ymaydi. Ma'mi unda kichik gap emas endi. Ma'mi kichik gap emas. Amaliyotda tasavvur qilib boqaylik yuqorida degan hadislarni. Agar biz birinchi prinsipni qaytib turib o'ylab boqaylik. Birinchi prinsip nima edi?
Allah'ın razılığını gözleş prensip. Bu deganlik nima? Bizning qarindoshlikdagi ifodamiz qarshi tarafning bizga tutgan muomalasi bilan munosabati yo'q. Ya'ni qarshi taraf men xo'sh desa xo'sh deyman, assalomu alaykum desa assalomu alaykum deyman. Agar undoq qilmasa men bundoq qilmayman degan pozitsiya qarindoshlikdagi pozitsiya emas. Chunki islomdagi qarindoshlik tijoratchining munosabatiga o'xshamaydi. U bergan vaqtda undan keyin birmay bo'lmaydi. Albatta nurg'un ijtimoiy munosabatlarning tagida ma'lum darajada almashtirish yatsimi, ammo eng ko'ngildagi holat va islomning talabi qarindoshlik men ado qilishga tegishli majburiyatga imonimning taqazzosi ekan deb o'zligidan qilish. Hargiz boshqalarning qilgan yaxshiligiga javoban yoki inkosan qilish emas. Masalan, hozirgi mushu ne desakmi, üstün kurishda biz nurg'un vaqtda nima uchun ustun ko'rmaymiz yoki nima uchun qarindoshlik muhabbatimizni texim yaxshi ifodalamaymiz? Chunki biz uningdan uni ko'rmaganligimiz uchun. Uningdan o yaxshilikni ko'rmaganligimiz uchun biz uningga o yaxshilikni qilmaymiz. Uningdan bizga qizg'in muomala ko'rmaganligimiz uchun biz uningga qizg'in muomala qilmaymiz. Ammo islom bizga nima deydi? Sen unda ko'rgin ko'rmagin. Sening munosabating yoki sana o undan qanday muomala qilsin, qilmasin, ammo sening vazifang faqat qarindoshlik vazifangni joyiga keltirish. Agar shuni kesib aytish xato emas. Bir odam boshqalarning o'ziga tutgan o xil pas pozitsiyasi yoki shu xil inkoslardan mustasno holda, uningdan ozod bo'lgan holda shu boshqalarga shunday qizg'in muomala qilsa, shu qarindoshlikni joyiga keltirsa, asta boshqalarni shunday qilishga boshlaydi. Bu tabiiy holda bu illiqlik shu chog'da shakllandi. Ammo hech bir zaman u saqlab turadigan ish emas. U kelsin, men baray shaklda emas. Men shu bir narsani ta'kidlay, qarindoshlar. Islom musulmonlarga o'rgatgan eng muhim prinsipning birisi, buni maxsus bir darslik qilib so'zlash kerak deb o'ylayman. İslam musulmonlarga bir tashabbuskorlikni o'rgatadi. Tashabbuskorlik nima deganlik? Turkchilik inisiativ deydi ya. Aslida inglizchadan kelgan gap. Ya'ni o'zligidan tashabbuskorlik bilan bir ishni qilish. Hargiz ma'lum tashqi besimning yoki tashqi g'idiqlovchi bir turtkining turtkisi tufaylidan emas. Masalan, ma'va hadisda qarindoshingga bunday yaxshi muomala qilgin deb qilish. Hargiz menga bunday qilibdi, shu bunday qilay dedim deb emas. Masalan, Xitoy bizning dushmanimiz va dushmanimiz. U bizning zaminimizda besib oldi. Bizga zulm saldi. Mushuning o'zi mening onamni so'lab qo'ymasimi, dadamni so'lab qo'ymasimi, mening butun qarindoshlarimni so'lab qo'ymasimi, hatto mening tukumgacha qilmasimi, u bizning dinimizni dafsanda qilganligi, tuprog'imizni besib olganligi, atrofimdagilarni bo'zak etganligi, zulm solganligi mening ularni dushman tutishimga yetarli. Mening dinim uni dushman tutishga buyurdi. Uni dushman tutish uchun cho'qim u meni urishi kerak emas. Cho'qim meni so'lab qo'yishi kerak emas. Mening aqidam, mening imonim shuni deganligi uchun degan vaqtdan oldin ma dushmanligimiz bunda uzoq muddat bo'ldi. Agar biz uni bizga solgan zulmi orqali dushman tutgan vaqtimizda, agar u zulmni to'xtatsa, avtomatik do'st bo'lib qolamdik. Ya'ni bu qanday bir muhim prinsip desa, sizning harakatingiz prinsipingizdan qaynamay, etrafdagi tashqi g'idiqlash yoki tashqi ta'sir tufaylidan o'tirib chiqqanligi uchun qachoniki o tashqi ta'sirni yo'qolgan vaqtda sizning ish qilish harakatlantirish kuchingizni, muddaoyingizni avtomatik holda yo'qolib ketadi degan. Ammo bir musulmon uning iymoni prinsipi yetarli. O xuddi ishchidan yanadigan dvigatel aytgan gap bor. Cho'qim sirtdan qo'ng'i tepgan chog'dan ma'lumot qilamiz. Har vaqt iymon uning motoriga o'xshash, uni mang'uzib turdi degan gap. Mushunda bo'lgan vaqtdan oldiki menimcha bir iymonni bir insonning hayotidagi ana qo'zg'atqichga aylanibdi desak bo'ldi. Endi gapimiz biroz qarindoshlikdan olqib ketdi, ammo bu munosabatlik. Chunki biz ashunda o'ylay olgan vaqtimizda bayon degandek,
Qarindoshlik munosabatida boshqalarni kutib turmaydigan, boshqalarni saqlab turmaydigan, nihoyat oddiy endi. Masalan, manda admigarchilikda manda qilganti, shu manda qildim. Munda qilmaganti, munda qilmadim. Agar biz bu xil hisob kitobni ichiga kirib qolgan vaqtimizda, bizning normal odatga adamlardan boshqa musulmon emas odamlar bilan bo'lgan munosabat farqi hech qanday farq qilmaydi. Ashundan halqib ketadigan vaqtimizda uni qulamni bo'sh siqqan, chin siqqan, bizning uyga kelgan, hechta avval keldi, keyin keldi, bizning to'yga keldi, kelmadi degan hisob kitobga tushgandan keyin bu bayam deganda prinsip asosiga emas, almashtirish munosabatiga aylangan bo'ldi. Bu islomiy qarindoshlikmi? Emas. Endi 5-inchisi qarindoshlikdagi eng muhim prinsiplarning biri omonatdorlik. Omonatdorlik nima degan gap? Birisi-birisiga nisbatan sadoqatmanlik, ishonchlik bo'lish. Ya'ni birisi-birisiga nisbatan ishongili bo'lgan bo'lish degan. Ishongili bo'ladigan bo'lish. Masalan, men bir odam bilan qarindosh bo'lsam, uning meni setib etmaydiganligiga, setib etishingga chuqur dushmangilarni setib etish emas. Masalan, mening inovatim dastamda qilingan so'rinda sukut bo'ltirmaydiganligiga, uning bir inkos qaytiradiganligiga, mening sirlarimni pash qilmaydiganligiga ishonadigan vaqtimda undan qarindosh bo'laman. Shundaqmi? Eng aqalliy talabimning birisi. Agar u omonatdorliknimi men o'zimda hosil qilolmay, uni men qarindosh deb yurishimning o'zi bir kulkilik bir ish. Çünkü en ana prensipinin birisi 5-incisi şu. Bu tushunishga o'g'ashqa ortiq so'zlab bo'lmay. Yani ishongili o'tgan bo'lash degan gap. Ishonchga yaratgan bo'lash. Endi bu ishonchga yaratgan bo'lash qarindoshlar. Bir ikki qiz gap esim keldi. Meningcha eng muhim bo'lgan, ammo yana musulmonlar o'ttirsa yo'qolib ketayotgan eng kuchli xislatlardan biri. Masalan biz bu hozir chet elda yashayapmiz. Chet eldagi başka toplum, ijtimoiy muhitning ichida, masalan Turkiya muhiti ichida insonlar o'ttirishga ishonchni yo'qolib ketganligini biz texnik his qilgandan keyin biz buning qimmatini texnik his qildik deb o'ylayman. Texnik his qildik deb o'ylayman. Chunki qarindoshlikning asosi, inoqlik, ittifoqlikning asosi birisi-biriga ishongili bo'lish. Birisi-biriga ishongili bo'lmay turib, uning bilan qarindosh bo'ldim deyish, birisi-biriga ishongili bo'lmay turib, uning bilan ittifoqlashdim deyish, unda asosi yo'q. Bunun üstüge ait müstehkem bina salama diyen hamgıyal kokşaşlan bir narsa. Şuna hemimiz men aşında amanetdar mı diyen sualını üzümüzden soruşumuz lazım. En aval başkalardan demez. Hazır bizim bir kesilimiz şu. Biz nasihat anlağa vaktimizde, muşunda anlağa vaktimizde men muşunda mı emes budum burun, şu aşında mı emes bu deyip başkalardan sorayız. Muhabbe xaterlik iş. Muhabbe xaterlik iş. Ötkende bir ölümanın bir tebliğini alıp bana tesir kıldı bu gap. Kibirinin alameti süpütede de. Eğer siz kitap okuğa vakitte, başkalarının tebliğini alığa vakitte, hey, muşunu palağını bir anlısı olap diken, muşunu palağını bir okuvası olap diken, aş palağını anlaydıgan gepken, mavu diyen gep, baldur kallığınızı gelgil tuğan çağda, siz üzümüzden imtihan ile. Sizde aşı tekebburluk şekillenişki başlattı. Acaba bana lazımken, men bilişki tigişlikken emas, belki o bilişki tigişlikken degan gapning o'zi sizning kibirlikka minishingizning tunji qadami edi. Bu nihoyatda silkidi meni. To'g'ri. Haqiqatan jiq vaqtda men mana shunday o'ylab qolaman. Nurg'un odam mana shunday o'ylab qoldi. Azal shu vaqtda keynimizga yenib yo'q. Avval o'zimga, ondan boshqalarga tadbiqlar haqiqatni deyishni bilishimiz lozim. Shu omonatdorlik qarindoshlikning asosi. Hem 6-incisi en akalli taqazolarning bir nima? Hamkorlik ve yordamlashish. Bir musulmonni yordamsiz tashlab qo'ymaydi deb hadis var. Yordam talab qilish bir musulmonning yana bir musulmon ustidagi haqqi. Masalan, birisi qo'rqmay, mening beshimga bunda kun tushdi kela deydigan bir haqqi var. Onun yordam qilish vazifasi var. Yani o hatta bizni ixtiyorga qo'yilgan ish emas. Berib yordam qilib qo'yla emas. Benim vazifem ben baray deyiş lazım. Bana muşu hemkarlık ve yordam yani bizden aramızda yo'qolib ketgan vaqt şu dese o'xshashlik, qarindoshlik yine qog'ozdagi yeziqqa, ig'izdagi so'zga aylanib qoldi. Chunki qarindoshlik degan qanday narsa? O amaliy harakat bilan ifodalanadi. Amaliy harakat bilan ifodalangan vaqtda bu chingiydi.
Agar u aytgandan keyin kishi ig'izda qolsa, so'zda qolsa, sharkatda qarshi taraf his qilgudek bir mehr muhabbat, harorat bilan ifodalanmagan vaqtda hatto insonlar bu gapni anglag'isi kelmas bo'lib ketadi. Shundan so'ng mening bugun buni atayin bu temini, qarindoshlikni ta'kidlashimdagi sabab biz bu yerga ba'zi baldur kelganlar va keyin kelganlar va yeni tunishqonlarimiz var. Ama bizning musulmon ekanligimiz, qiblaga qarab namoz o'qiganligimiz, hammamizning bir millatdan, bir musulmon millatidan ekanligimiz, bir tuproqdan kelganligimiz, vatandosh ekanligimiz degan nurg'un o'rtoqligimiz bizni boshqa har qanday odamga qaraganda texmi yaqin qarindosh qilib etishga obyektiv va subyektiv sababli yetarli yetib oshadi. Bunday holatda Allah'ın bizni shunday bir yerga ekagini, shunday bir mahalli ichida o'ltiraqlashga nasib qilgani, meningcha Allah'ın nihoyatda nurg'un Uyg'urlig'i nasib qilmagan bir lütfi, bir ne'mati deb qarash ve bu ne'matni o'zaro qarindoshlikni texmi amaliy harakatimiz orqali birisi-birimizga his qildirish orqali javob qaytarish Allohga bizning eng aqalli majburiyatimiz deb o'ylayman. Mushunda bo'lgan vaqtda agar biz cho'nglar shu qarindoshlikni amalga oshira olsak, biz yuqorida deganlarimizning hech bo'lmasa bir yermiga amal qila olsak, amal qilishga tirisha olsak ve bu haqiqatan muhim deb kuchashga tirishsak, az to'la o'qishmasliklarga hech qisi yo'q deyishni o'rganadigan vaqtimizda bizning bir yerga kelganimizning haqiqatan bir ne'mat ekanligini texim his qilamiz. Agar bir yerga kelib bo'lgandan keyin bu qarindoshlikni barpo qilmasak, aramizda ushaq-tushaq kelib ko'payishga boshlagan vaqtda bir yerda yashamaydi qolishgan deydigan nihoyatda islomga xilof maqol tamsillarni biz bezishga boshlaymiz. Bu nihoyatda xatarli bir ish. Bu xuddi masalan bizning dinimiz iqtisodiy jihatdan sheriklashga buyuruydi. Nihoyatda kuchli tashabbus qiladi. Ikki odam sheriklasa, uchinchisi men degan gap, uchinchisi Allohdir degan gap kichik gapmi? Ya'ni sening uchinchi sheriking Alloh. Sen bunda ulug' sherikchilikdan qanday chiqib ketaysan? Bu salqarayt qarşı emas. Halbuki biz og'zimizda buni deganimiz bilan amaliyotda balki o'ylab qolib qolsak, bolalarimizga nima deb nasihat qilamiz? Tijorat qilib qolsang sheriklashma deb nasihat qilishimiz mumkin. Chunki bizning tajribalarimiz bizga sheriklashning yomon ish ekanligini o'rgatdi. Asli sheriklashning o yomonligidanmi? Emas asli. Bizning bu sheriklashni qamlashtirib olmasligimizdan, o'zimizning illatlari va o'zimizdan kelgan masalalar tufaylidan bu ulug' ishni qamlashtirolmay, oxiri biz qilolmadik demay, ya bu ish bo'lmayotgan deganimiz islomga qilingan bir haqorat. Payg'ambar alayhisalom hadisda butgan deb tursa, biz qanday nadin kelgan bir jur'at bilan shirikchilik bo'lmayotgan deymiz. Bu xuddalik buni bekroq kuchaytsak, aniq bir hadisni inkor qilishdan boshqa narsa emas. Bizning hayot tajribamiz qanchalik olib ketishini qat'iy nazar, u bir hadis oldida hech nimaga hisob emasmi? Shundaqmi? Bizning maqol tamsil, mingdona maqol tamsil bir hadisning oldida hech nima emas. Sözümni qisqacha xulosalay. Qarindoshlik imondan qolsalar, ya'ni bizning iymonimizning Alloh oldida maqbul bo'lishining muhim bir sharti ekanligini yuqorqi hadisdan his qila olamiz. Ya'ni sizlar qarindosh bo'lmaguncha iymon etgan bo'lmaysizlar degan mazmun har vaqt esimizda turishini umid qilaman. Endi men xulosalagan bu yerda olti muhim ana prinsip bor. Albatta bundan boshqa nurg'un prinsiplar bo'lishi mumkin. Bu prinsip deganimiz xuddi bir binoning tuvrugiga o'xshaydi. Bu tuvrik yiqilsa, bu bino yiqilib ketadi degan gap. Birinchisi Allohning roziligini ko'zlash prinsipi. Ikkinchisi Allah üçün dost ulaş ve Allah üçün düşman bulaş prinsipi. Mesela ben birisi bilan ayrılsam, o bana bir qatim qattiq gap qilgan deb, mening kenimning gap qilgan deb, bir qatim bana adam bayada qattiq gap qilib olgan deb degandey, mening shaxsiyatimga chiqilgan shaxsiy ishim sababidan emas, o Allah'ning dinining dushmani edi deb. O bizning bu düşmanga qarshi sepimizga qatnashmadi deb. Bizning bu jihad faoliyatimizda, amaliyotda Xitoyga qarshi bizning bu qilayotganimiz deyli, kichik ish emas. Chuqum jangga chiqib qurol olmasaqmi, pozitsiyamiz jihatda hep Xitoy deyishning uzun bir jihati. Mana mushunda saplida bo'lmadi deb adovat tuta olgan vaqtimizda, andan keyin biz shu asos ustiga qura olgan bo'lamiz. Uchinchisi haqqi buyurib,
Münkerden to'sishni bu qarindoshlikni ana prinsip qilishimiz lozim. Agar men bir qarindoshim menga ashunda bir nasihat qilgan vaqtda siz ma ishga diqqat qilsangiz degan chog'da men buni qabul qila olmay beram bo'lib ketgan bo'lsam, qarindoshimning nasihatining ochiqligidan emas, mening qalbimning bu nasihatini qabul qila olgandek darajada emas ekanligimdan ko'rib, Allohga sig'inib tavba qilishim, yig'lishim kerak ekanligini bildirdi deb tushunish lozim. Divaldı ya, itivaldı ya, bana diyen bilen üzülü belirtmez biz. İyi günü manda adamdı o, hazır manda diyen bilen. Netkan gep, hemimiz cık anlagan geple. Dördüncüsü, qarindishini üzüdün üstün görüş. Üzüdün üstün görüş. Beşincisi, işençlik buluş, yani amanetdarlık. Amanetdarlık. Bir gepni dedim, bu qarindishim bir kimge dep koymaydı. Ben atayın dep koymayın demesem mi? Dep işini elesek. Mani saklap buyan, dep binasimizni bir işki işini elesek. Bu ne degan baxt, bunda bir munosabat ishida yashashdin mı güzel bir ish bilamdi inson hayotida. Hamda oltinchisi o'zaro hamkorlik, birisi-birini yolg'iz qolib qo'ymaslik, moddiy va ma'naviy masalalarga duch kelgan vaqtda har doim yordam qo'lini sunish. Mana mushu ana prinsiplarga amal qila olgan vaqtda menimcha biz haqiqatan musulmonlikning ma dunyodagi ta'mini, huzurini menimcha haqiqiy his qila olamiz. Menimcha haqiqiy his qila olamiz. Albatta bu prinsiplarga ait hammamiz anglagan vaqtda hey to'g'ri shunday qilishimiz kerak deb o'ylaymiz. Ammo real hayotda har xil sababli tufaylidan buni ijro qilish kelgan vaqtda ba'zi ojizliklarimiz yo'l qo'ymaydi. Nurg'un qiyinchiliklarga duch kelamiz. Ammo shu narsa esimizda bo'lsin. Har vaqt bu ana prinsiplar, bizning dinimizning prinsipi. Biz xatolashimizki, hargiz bu prinsiplar xato emas. Şuna mesele duch kelgan vaqtda o'zimizdan izlash, o'zimizni isloh qilish orqali munosabatni yaxshi tutib turish nihoyatda muhim. Men albatta kelayki qitimma yana mushulning davomini so'zlayman. Davomini so'zlayman. Chunki bu bir qitim so'zlab tugaydigan ish emas. Unda da bu qarindoshlikni buzadigan omillar nima? Nima uchun biz o'rtaq bir islomga e'tiqod qilgan turuqliq o'xshamagan göz qarashlarda bilib birisi-birisidan ayrim to'plab hammamiz o'zimizning oralini qurib olib, menlam shu oralda qaltis yashayapman deb o'ylab olamiz. Musulmonlar ichida bu istayotgan, biz bu zoriqayotgan inoqlik nimishqa maydonga kelmaydi deganga o'xshash masalalar haqida texnik cho'nqurlab to'xtalmoqchi. Balki bizning bundan keyingi eng az 3-4 qatimliq darsimiz mushu temani cho'rlaydi. Eng muhimi hamda mümkün kadar bunu icra qilishdi. Allah hammamizni bu qarindoshlik prinsiplerini o'zimizda mujassamlashtirishga, eng avval o'zimiz amal qilishga, qarindoshlikning ta'mini avval qarindishimizga tetitishga Allah hammamizni nasib qilsin. Bugun ishadamda so'zimiz oxirlashgan bo'ldi.